العلم يحفظ في الهيجاء حامله، والله يرفعه وحيا وقرآنا. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله وحده، والصلاة والسلام على من لا نبي بعده، محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين، وسلم اللهم تسليما كثيرا. Ammo ba'd, Alloh subhanahu va taolodan madad so'rab, biz hidoya darsimizni davom ettiramiz. Xo'p, Kitobul Hajda jinoyatlar bobini o'tayotgandik. Hajda qilinadigan jinoyatlar, ya'ni jinoyat degani ihromda mahzur bo'lgan narsani qilib qo'ysa u jinoyat bo'ladi. O'sha bobidan. Faslun fa in nazara ila farji imro'atihi bi shahvatin fa amna la shay'a alayhi. Agarda ayolini avrat joyiga shahvat bilan qarasa ihromdagi odam va shahvat inzol qilsa unga hech narsa vojib emas, chunki muharram bo'lgan narsa u jimo, u topilmadi. Valam yujad fasora kamalu tafakkara fa amna, xuddi fikrlab xayol surib inzol qilganga o'xshab qoladi. Va in qabbala aw lamasa bi shahvatin fa alayhi dam, agarda upsa yoki bo'lmasa shahvat bilan ushlasa unga qon vojib bo'ladi. Jami sag'irda aytadiki idha massa bi shahvatin fa amna, agar shahvat bilan ushlab keyin inzol qilib yuborsa deb aytgan. Vala farqa baynama idha anzala aw lam yunzil, u farqi yo'q, inzol qiladimi inzol qilmaydimi farqi yo'q. Zakarahu fil asl va kadal javobi fil jima'i fima duna al farj, farjdan boshqa joyga nima qilishda ham xuddi shu gap aytilingan. Ya'ni va in qabbala aw lamasa bi shahvatin fa alayhi dam deyaptida matnda. Taqbil qilsa yoki shahvat bilan ushlasa unga qon vojib bo'ladi degan, komil jinoyat bo'ldi. Va fil jami sag'ir yaqul idha massa bi shahvatin fa amna, shahvat bilan ushlasada mani qilsa chiqarsa degan. Vala farqa baynama idha anzala aw lam yunzil zakarahu fil asl va kadha al jawabu fil jima'i fima duna al farj wa an al shafi'i rahimahullah annahu innama yafsudu ihramuhu fi jami'i dhalika idha anzal wa atabarahu bis sawmi. Bu jami sag'irda kelgan gap degani bu tepa matndagidan farqli bo'lyaptida. Yaqulu idha massa bi shahvatin fa amna, shahvat bilan ushlasa nima qilsa. Wala farqa baynama idha anzala aw lam yunzil zakarahu fil asl, ya'ni bu mani chiqaradimi chiqarmaydimi farqi yo'q deganidan chiqadiki shahvat bilan ushlasa ham jinoyat qilgan bo'lib qoladi degan chiqadi. Shuning uchun pastdagi shofiyni gapida aytilyaptiki, shofiyda innama yafsudu ihromuhu fi jami'i zalika idha anzal, qachon nima qilsa inzol qilsa bo'ladi. Va'tabarahu bis-sawmi, uni savmga e'tibor qilgan, ya'ni savmda agar inzol qilsa ro'zasi buziladi. Ayol kishini shahvat bilan ushlasa yoki upsa qachonki inzol qilsa ro'zasi buziladi, agar inzol qilmasa buzilmaydi. Ihrom ham xuddi shunday, inzol qilish bilan qaytlagan. Jami sag'irdagi gapda uni farqi yo'q, inzol qiladimi inzol qilmaydimi shahvat bilan ushlasa degan narsa bo'ladi. Shahvat bilan ushlasa va mani qilsa chiqarsa degani endi inzol qilsa degani. Demak undan keyingi gapida inzol qilmasa ham shahvat bilan ushlasa. O'shada o'sha mutlaqda o'sha va in qabbala aw lamasa bi shahvatin fa alayhi dam, bu yerda ajratmayapti-ku. Ammo jami sag'irda fa amna deb kelgan ekan. Jami sag'irda mani chiqarsa degan. Lekin hozirgi matndagi gapdan wala farqa baynama idha anzala aw lam yunzil mutlaq kelyapti bunda. Shofiydan farqimiz shu ekanda bu yerda. Shofiyni nimasi bo'yicha inzol qilish shart deyapti. Walana anna fasad al-hajj yata'allaqu bil jima'i. Xo'p. Bizni vajhimiz ya'ni ihrom bu yerda fasod bo'lmaydi va annal inzala laysa bi shartin li wujubi al-kaffarati fi hadhihi suwar. Bu suratlarda o'sha inzol shart emas, mutlaq keldi-ku. Mutlaq keldi. Shuni vajhi anna fasad al-hajj yata'allaqu bil jima'. Hajni buzilib qolishi jimoga taalluqli bo'ladi. Wa li hadha la yafsudu bi sa'iri al-mahdhurat. Shuning uchun ham boshqa mahzuratlar bilan buzilmaydi. Wa hadha laysa bi jima'in maqsud. Bu ishlar maqsud jimo emas. فلا يتعلق به ما يتعلق بالجماع. Shuning uchun ham jimoga taalluqli bo'lgan narsa taalluqli bo'lmaydi. Ya'ni jimoga masalan zino qildi deb turib
bir ayolni masalan o'psa yoki shahvat bilan ushlasa zino qildi deb toshbo'ron qilinmaydi, jalda urilmaydi-ku. U zino ishi degani aynan o'sha nima hamma bilgan narsa. Illa anna fihi ma'nal istimta'i wal irtifaqi bil mar'a. Lekin unda ayoldan foydalanish va istimto irtifoq bir xil ma'noda, ya'ni ayoldan foydalanish, lazzatlanish ma'nosi bor. Va zalika mahzurul ihrom, bu ihromni mahzuri, ihromdagi kishiga mumkin emas bo'lgan narsa, shuning uchun ham qon vojib bo'ladi. Bi xilofi savm, savmga o'xshatdi Shofiy uni. Qachon inzol qilsa ro'zasi buziladi, bo'lmasa buzilmaydi deganda savmni xilof bilan, chunki muharram, unda muharram bo'lgan narsa qodo ush shahva. Va la yahsulu bidunil inzal, bu inzolsiz hosil bo'lmaydi. Fima dunal farz, farzdan boshqa joyga. Ammo farzni o'ziga nima qilsa, Shofiy ham bu narsani nima deydi? Ya'ni anzala avlam yunzil, ro'zasi buziladi. Masalan, idza massal xitanul xitan bo'lsa masalan, ro'zasi buziladi. Bu odamga g'usl vojib bo'ladi va ro'zasi buziladi. Va in jama'a fi ahadi sabilayn qabla al-wuqufi bi Arafa fasada hajjuhu. Agarda haj nimak Arafatda turishdan oldin ikkita sabilaydan bittasiga jimoq qo'ysa, uni haji buziladi. Haji buziladi va alayhi shatun, unga qo'y vojib bo'ladi va hajda davom etaveradi. Kama yamdi man lam yufsidhu, xuddi hajini buzmagan odam davom etgandek davom etaveradi va unga qazo vojib bo'ladi. Keyin kelasi yili haj qilish yoki qodir bo'lgancha bitta haj qilish vojib bo'lib turaveradi unga. Wal aslu fihi ma ruwiya anna Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam su'ila amman waqa'a imratahu wa huma muhrimani bil hajj. Bundagi asl riwayatda kelganki, Rasululloh sallallohu alayhi vasallamdan bir kishi haqida so'ralgan, ikkalasi ham ihromda bo'lib turib, hajga ihrom bog'lagan holatda xotin qo'shilib qo'ygan. Shunda aytdilarki, yuriqani daman va yamdiyani fi hajjatihima. Ular qon oqizadi va hajlarda davom etadi. Va alayhimal hajju min qabil, va ular kelasi yili haj qilish ularga vojib bo'ladi degan. Qobil degani ya'ni kelasi yil haj qilish vojib bo'ladi. Xo'p. Hakada nuqila an jama'ati min as-sahobati radhiyallohu anhum. Va qala ash-Shafi'iy rahimahulloh tajibu badanatun i'tibaran bima law jama'a ba'da al-wuquf. Shofiy aytgan ekanki, unga tuya vojib bo'ladi. Qo'ymas, tuya vojib bo'ladi. Wuqufdan keyin jimo qilganligiga e'tiboran. Ya'ni Arafatda turgandan keyin jimo qilsa, bizda ikkita joyda tuya vojib bo'ladi dedik. Bittasi Arafatdan keyin jimo qilib qo'ysa, yana bittasichi tavof ziyorani junub bo'lib tavof ziyorani tavof qilsa. Junub bo'lib o'sha ikkita o'rinda tuya vojib bo'ladi. Jinoyati katta bo'lganligi uchun, chunki bundan katta kafarat yo'q. Yo'q, fasd bo'lmaydi. Qobla al-arafa bo'lsa haj fasd bo'ladi. Ba'dal wuquf bil arafa bo'lsa unda tuya vojib bo'ladi, jinoyat katta bo'lganligi uchun. Xo'p, wal hujjatu alayhi itlaqu ma rawayna. U kishining zarari qarshisiga hujjat biz rivoyat qilgan hadisning mutlaqligi. Ya'ni hadisda mutlaq kelyapti. Deyilyapti. Wali anna al-qada'a lamma wajab, chunki qada vojib bo'lgandan keyin wala yajibu illa li istidroki al-maslaha. Bu qachon vojib bo'ladi qazo? Foydani tuzatish uchun bo'ladi. Masalan, o'tib ketgan narsani tuzatish uchun bo'ladi. Shunday bo'lgandan keyin jinoyat ma'nosi yengillashadi. Fa yuktafa bishat, u bilan qo'y bilan kifoyalanildi. Bi xilofi ma ba'dal wuquf, Arafatda turgandan keyingini xilof bilan, li'annahu la qada'a. Chunki unda qazo yo'q, faqatgina jinoyati katta uni tuzatadigan narsa eng katta kafarat nima? Tuya. Tuya suya deyildi. Summa sawwa bayna sabilayni, keyin ikkita yo'lni o'rtasini, hozir ikkita sabilayni o'rtasini Shayxul Quduri ya'ni bir xil dedi. Ya'ni ikkita sabilayni deb jimo qilish haqida bir xil dedi. Abu Hanifadan naql keladiki, anna fi ghayril qubul minhuma la yafsud. Ulardan qubuldan boshqasida buzilmaydi deb kelgan rivoyatda. Li taqasuri ma'nal wat'i, o'sha wati ma'nosi qosir bo'lganligi uchun. Fakana anhu riwayatan, unda ikkita rivoyat bo'ladi. Demak, Abu Hanifadan ikkita rivoyat bo'ladi o'shanda. Bittasi o'sha nima aytilgan gap yuqoridagi, ya'ni farqi yo'q degani, bittasi farqlagan. Vallohu alam, o'zi farqi yo'q deyish o'rnida berdilar-da. Bunaqangi bo'ldi. Ham yana vaziyada bor unda. Masalan, sabilayni farzdan boshqa joyga dubriga masalan nima qilishda ham jamo ma'nosi bor, ham bu yerda haddidan oshish bor.
وليس عليه أن يفارق امرأته في قضاء ما أفسداه عندنا. خب بزد مذهبته ولر بزقوي جن نرسان خزاق لشته خاتن ده أجر لشة ونجا واجب بس. يعني إمام مالك ده خاتن ده أجر لش كريك دين من أتته. Aynan o'sha nima qazo masalan kelasi yil haj qilayotgan bo'lsa xotini bilan ikkovsi ham haj qiladi deydi, ikkovini buzgan-ku. O'sha birga haj qilmaydi deydi. O'sha jinoyatni nimasi bo'lmaydi, davom etyapti jazosi degani, birga haj qilmaydi deb bo'lak-bo'lak yuradi. Xilofan li Malik rahimahullohga xilofan agar uylardan chiqsa-da xorajamin baytihima, uydan chiqqandan ajraladi. Bular u kishining gapi bo'yicha uydan chiqqandan boshlab haj tugaguncha birga yurmaydi. Va Zufar rahimahullohga xilof bor, iza ahroma, ihrom o'ragandan boshlaydi ihrom, chunki o'zi ihromga kirmasdan turib uni chiqqanday ularni man qilayotgan narsa yo'q. Endi Imom Malik siyosatni qattiqroq olgan bu kishi. Shofiyga xilof, idan tahaya ila al-makani alladhi jama'aha fihi, o'sha jimo qilgan joyga kelganda ajraladi. Jinoyat o'rniga kelgan paytda o'sha yerda ajraladi, ungacha birga yuraveradi xotini bilan, o'sha yerga kelganda ajraladi degani boshqa boshqa ibodatlarni, amallarni boshqa boshqa bajaradi. Lahum annahuma yatazakarani zalik, ularni vajhi shuki, nega ajraladi, nega ajraladi, nima foydasi bor desangiz, ular mana shu narsani eslab qoladi, eslab qoladida keyin fayaqani fil muvaqati, yana o'sha muvaqaga tushib qoladi. Hali esiga tushib ketib qayta esiga tushib qayta pushaymon bo'lib ajralmaydimi odam? Esingdami mana shu yerda nima qiluvding desa, iya deb turib yana bir biriga qo'shilib ketib qolmaydiku, shu yerdamidi deb kelib qolibmiz ekan o'sha joyga deb. Qiziq gaplar. Fayaftariqon vajhiniki bu hech bir nima vajhga borayotgan narsa emasda bu. Valana bu faqatgina o'sha jazo tarzida bo'lyapti desa boshqa gap. O'shada o'sha uchun qilyaptiku o'zi. O'zi nima qaydan taj qilyapsan desa, o'sha uchun boshdan oxirigacha eslab turayotgan narsa-ku bu. O'sha joyga kelgandan keyin yana o'sha joyni ko'rib qimsab qoladi degandek bo'lyapti-da. Walana annal jami'a baynahuma, annal jami'a baynahuma wa huwa nikohu qoim. Bizning vajhimiz shuki, ular o'rtasini jamlovchi narsa, ya'ni nikoh o'tiribdi, u joy tanlamaydi. Vaqt tanlamaydi u. Qachon sharoit bo'lsa bo'ldi unga endi. Fala ma'na lil iftiroqi qabla al ihrom. Ihromdan oldin ajralishda hech ma'nosi yo'q. Nima uchun? Viqo qo'shilish muboh bo'lganligi uchun. Wala ba'dahu, undan keyin ham hech ma'nosi yo'q. Li'annahuma yatazakarani ma lahiqahuma min al-mashaqqati ash-shadida. Chunki ular o'zlariga yetgan qattiq mashaqqatni eslaydi, bi sababi lazzatin yasira, ozgina lazzat sababidan. O'sha yerga kelganda qayta mana shu yerda qo'shilardik deb qo'shilib ketib qolmaydi, balki batar pishaymaydi. O'shanda seni deb mana shuncha yuribmiz deb xotin so'kishni boshlaydi qayta. Hozirroq chekaroqda yursang bo'lmasmidi o'shanda deb. Fayzadani nadaman va taharruzan. Ular yana ham pushaymon va ehtiyot bo'lishlikda ziyoda bo'ladi qayta. Uni aksincha bo'ladi, bir-biriga qo'shilib ketib qolmaydida pushaymon bo'ladi qayta. Fala ma'na lil iftiroq. Demak, iftiroqning ma'nosi yo'q. Haqiqatda mana shu vajihlik gap bizning gapimiz. Ularni gapirgan gapi qiziqda, masalan, o'sha joyga kelganda esiga tushib ketib yana qo'shilib ketib qolish mumkin degan gap qiziq. Shunday desa eng yaxshisi, o'sha u asarga suyanganligidan buni ma'nosi o'zi nima deydi, siyosat, o'shanga jazo uchun aytilgan. Va man jama'a ba'da al-wuquf bi Arafa lam yafsud hajjuhu. Kim Arafada turgandan keyin jimoq qo'ysa haji buzilmaydi, va alayhi badana, unga tuya vojib bo'ladi. Mana bu bitta tuya bizda. Mazhabda ikkita joyda tuya vojib bo'ladi, bittasi shu. Arafatda turgandan keyin xotiniga qo'shilib qo'ysa unga tuya vojib bo'ladi. Bittasi tavofi ziyorani junub bo'lib tavof qilsa. Junub holatda tavofi ziyorani tavof qilsa. Xilofan li Shafi'i fima idza jama'a qabla ar-ramiyi. Bu Shafi'iga xilofan, ramiydan oldin agar jimo qilib qo'ygan holatida. Ya'ni xilofan li Shafi'i fima idza jama'a qabla ar-ramiyi. Li qawlihi sallallohu alayhi va sallam man waqafa bi Arafata faqat tamma hajjuhu deilganligi uchun. Ya'ni bu Shofiyda xilof, Shofiyda demak nima bo'lib chiqadi? Haji fasl bo'ladi deydi. Fima idza jama qoblar ba'da ramiy bo'lsa xilof yo'q. Shunday. Agar ramiydan bu keyin bo'lsa biz bilan bir xil bo'ladi. Ramiydan oldingisida xilof bor. Bizda ramiyni e'tibor bo'lmayapti hozir haj buzilishiga.
وإنما تجب البدنة لقول ابن عباس رضي الله عنهما سوزلار üçün بدنة واجب بولادي أو لأنه أعلى أنواع الارتفاق يوكي بمسا بو جماقلش ارتفاق يعني حياتتن فايدالانش نولارن إين يقارسي شنو üçünم أنه موجابيهم أنه çıkıp geledigen kafaratiyem أنشا قللش نما قلادي كتلش هذا يغنلش هذا بو إين كتاسي تويا ya'ni eng katta bundan boshqa jinoyat yo'qda endi eng kattasi shu ayoliga qo'shilib qo'yishi jazo ham o'shanga yarasha katta bo'ladi va in jama'a ba'da al-halqi fa alayhi shatun agar halq qilgandan keyin jimo qilsa unga qo'y vojib bo'ladi nima uchun li baqo ihromihi fi haqqi nisa ayollarni haqida uni ihromi turganligi uchun duna lubsil mahid va ma ashbah fa khaffatil jinayatu faktufiya bishat ya'ni xalqdan keyin agar nima qilsa deyapti jimo qilsa unga qo'y vojib bo'ladi ya'ni jinoyat ancha qisqardida vuquf arafadan keyingisi kattaroq edi ihromi ayollarni haqida turganligi uchun lekin tikilgan narsani kiyishda emas va shunga o'xshagan narsa tirnoq olish xushbo'y narsalar sepish ov qilish bu narsalar harom bo'lgan narsalar halol bo'ldi endi demak fahoffatil jinoyatu jinoyat yengillar faqat ayollarni haqida qoluvdi shuning uchun ham qo'y bilan kifoyalanilindi va man jama'a fil umrati qabla an yatufa arba'at ashwat kim agar umrada to'rt shovut aylanishdan oldin agar jimo qilib qo'ysa umrasi buziladi fayamdi fiha va yaqdiha unda davom etaveradida uni qazo qiladi va alayhi shatun unga qo'y vojib bo'ladi va ida jama'a ba'da ma tofa arba'at ashwat to'rt shovut aylangandan keyin agar qo'shilib qo'ysa yoki to'rttadan ko'p bo'lgandan keyin unga qo'y vojib bo'ladi umrasi buzilmaydi ya'ni iqomatan lil aksar maqomal kul bo'lyapti endi shunaqa voqeda bir tasavvur qilib ko'rsangiz bir to'rtta shovut aylangandan keyin bunaqa qilib qo'yish masalan ehromdagi odam endi har xil narsa bo'ladida hayotda shunchalik ham bo'ladimi inson degan holatga bittasi shu junub bo'lib turib umra qilibdi ya'ni nimada madinadan chiqqanda zulhulayfaga kelib birdan bittada g'usul qilib olaman ehromnikiga qo'shilib deb turib o'sha holatda chiqqanda keyin zulhulayfaga kelgandan keyin ketdik ketdik bo'lgan havo sovuqroq ekan torat qilib qo'ya qolay deb torat qilgan esidan chiqib ketgan kelib umrani bitirgandan keyin esiga tushib o'tiribdi endi junub holatda tavof ya'ni demoqchimanki tasavvur qilsa bo'ladida kutilinadi ko'p narsalar bo'ladi hayotda va qala shafiiyu tafsudu fil vajhayni va alayhi badanatun shofiy aytadiki ikkala vajhda ham buziladi unga tuya vojib bo'ladi deydi ikkala vajhda ham unga tuya vojib bo'ladi fatajibu shatu i'tibaran bil haj hajdagiga e'tiboran ya'ni ikkala vajhda ham degani nima edi to'rtta shovutdan oldinmi keyinmi farqi yo'q hali umrasi tugamasdan qildi bu ishni deydi idhiya fardun indahu kal haj chunki u nima farz xuddi hajdagi kabi farz valana annaha sunna demak hiya degani umra farzda umra farz bo'lgandan keyin jinoyati ham hajni jinoyatidek bo'ladi bizda bo'lsa valana annaha sunna umra sunnat umra vojib farz emas buni demak martabasi hajdan ko'ra pastroq bo'lishi kerak fatajibu shatu fiha demak unda qo'y vojib bo'ladi va hajda bo'lsa badana hajda bo'ladi izhoron litafavut farqni ko'rsatish uchun hajniki kattaligini ko'rsatish uchun bo'ladi deydi shofiyda haj bilan umrani farqi yo'q chunki umra farz u kishida deydi shuruq bilan endi davom etish farz bo'lib qoladida lekin o'zi asli o'zi ibodatni o'zi asli naflda asli nafl ibodat yo'q farqi bunday to'g'ri lekin baribir iqomatan lil aksar maqomal kulga to'g'irlasa bo'layotgan joyi borda uni yengilroq bo'lgandan keyin qilib bo'ldi bo'ladi to'rtta bo'tgandan keyin bitta hisob bo'lib qoladida xuddi o'shanday endi to'g'irlasa bo'layotgan bo'lsa yengilroq bo'lgandan keyin to'g'irlasa bo'layotgan vajh bo'lsanglar to'g'irlab qo'yilaveradi deyaptida va man jama'a nasiyan kana kaman jama'a mutaammidan kimda kim agar unutib jimo qilib qo'ysa bu xuddiki mutaammidan jimo qilgan odam kabi bo'ladi kana kaman jama'a mutaammidan mutaammidan qilgandek bo'ladi unutishni farqi ajratmayapti shofiy aytganki unutuvchini jimosi hajni buzmaydi degan
وكذا الخلاف في جماع النائمة والمكرهة أخلاك أيها الجماعة الاجتماع يوكي مجبور لنين أيها الجماعة الاجتماع خلاف شندي يعني أخلاك بو أيها الجماعة واجب ماستي يعني بولد ده أخلاك أيها الجماعة يوكي مكرهة هو يقول الحظر ينعدم بهذه العوارض شافي ايتادكي بو نمالر بلن عوارزلر بلن حظر يعني حرام لك كتاد حرمات كتمد بيك جنايت بوميدو خلبت كان حالته بو اشتق مثلا فلم يقع الفعل جنايه ايش جنايات بو واقع بو ميدو شنده ولنا ان الفساد باعتبار معنى الارتفاق في الاحرام ارتفاقا مخصوصا بزواجهمز شو كي فساد احرامداكي ارتفاق معناسي اعتبار بلن بولاده ارتفاق مخصوص مخصوص ارتفاق مخصوص فايدلانش بو bu narsa mana bu avarizlar bilan ketmaydi baribir irtifoq bo'ldi bo'ldi baribir foydalanyapti bu haj savm ma'nosida emas chunki ihrom holatlari muzakkira bilan eslatib turadi savmda odam esdan chiqib masalan nima qilishi mumkin lekin bunda ihromda yuribdi nima qilyapsan sen bu yerda o'zi deyiladida ham yana o'sha hajga keldik degan nima bilan boshqacha kayfiyatda boshqacha ruhiyatda yuradi odam ihromda yuradi holatda bimanzilati halati sola namoz holatlarini o'rniga oshib namozda ham masalan o'zini shug'uli borku namozda esdan chiqarib ayoliga qo'shilib qo'ymaydiku namoz o'qib turgan odam bixilafi savm savmni xilof bilan ro'zador ro'zada eslatuvchi narsa yo'q shuning uchun ro'zador odam o'zi ro'zaligi tamoman esdan chiqib ketishi mumkin ro'zador odam uxlaydi uyqudan turadi o'ynaydi kuladi yuradi turadi unda masalan ayoliga qo'shilib qo'yishi ehtimoli ko'proq unda ammo bu namoz holatida ihrom holatida boshqacha uni shug'li eslatuvchi narsa bor vallohu alam hop shu yerda to'xtatsak bo'lar ekan bitta darsimizni sollallohu alayhi va sallam va nabiyina muhammadin va alihi va sahbihi ajmain